Yunuscan, Yunuscan, Yunuscan. Sağlığın yaxşı mı? İşlerin yaxşı mı? Yaxşı, rahmat. Görəcün, şarabaytım ozroqına ağır. Mənə keçə balınızdan çıxdım. Varikoz aldım bir yoqdan. Sən tadbirkor bo'lib ketgansan. Yordam ber, Jo'rajon, iltimos, ish topib ber menga. Okay, kras. Bitta zo'r biznes ochganman, animatorstvo. Katta kalla hali mult qahramonlar, o'shanaqa narsalarni kiyasa, bollar bilan faqat raqsga tushish kerak. Qana, ma'qulmi? Men bir o'ynayman, o'rnasini ko'rsataman. Bo'ldi, tamam, Jo'ra. Men roziman. Ha, bu Varikoz qadam o'ldi. Yo, Varikozniki yomon azob berdi. Qachon o'tish kerak, Jo'ra? Mana hozir bittasini to'g'layam kuni bo'lyapti. Shipingga. Yo'q. Doma ketdik bo'lmasa. Qana kiyaman mana endi men. Oy, bla! Varikoz! Ata buldi mugalye. Stalang stang dangalang dang stalang stang dangalang dang stalang stang dang.